Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Agar sizni odamlar yoqtirsa, siz yaxshisiz. Agar sizni ular yoqtirmasa, siz eng yaxshisiz. Ustozim Nisoxon. Dono ustozim Nisoxonning hikmatli so'zlari bilan boshladim. Men ham o'rnimdan shartta turgandim. Onamning qayoqqa degan savoliga nima deb javob berishni bilmay, ari misol chaynalib ketdim. U bu gaplaringni qo'yalishir. Bugun meni doktorga olib bor. O'zini juda yomon his qilyapman dedilar. Hamayla. Otam bilan kechga o'tirib hammasini so'rab bilaman dedim-da, tushlikka qadar onam bilan doktorda qolib ketdim. Uyga qaytgach, aytganimdek o'sha qo'ng'iroq va o'sha mudhish voqeadan xabar topdim. Hamma buni tasodifiy holat deb bilardi. Otamning jasadi oldida o'zimga o'zim qasam ichdim. Qanday qilib bo'lsa ham otamning o'limiga sababchi bo'lgan insonlarni topaman va otamning qasosini olaman. Urf odatlarga ko'ra otamni so'nggi manzilga oborib qo'yganimizdan keyin hech qancha vaqt o'tmay otamni surishtirish ishlarini boshlab yubordim. Qayerga bormay, kimdan so'ramay hech kalavani uchini topa olmadim. Aksiga olib otamning telefoni ham portlash oqibatida yonib kul bo'lgan. Bir ikki shubhalarga tayanib, bir necha bor sudga otamning o'limi tasodif emasligi, uni qasddan o'ldirishganini aytib, jinoiy ish ko'rib chiqishlarini so'rab murojaat qildim. Afsus, har doim ham otamning o'limi tasodif bo'lib chiqaverdi. Nahot biror kimdan shubha qilmagan bo'lsang, so'radi Qashqar qosh. Kimdan shubha qilganimni aytsam, hayratda qolasiz. Kimdan? Tog'amdan. Nima? O'z tog'angdan-a? Ha, bilaman. Men ham anoy emasman. Tog'amdan shubha qilishimga sabablar juda ko'p. Masalan, otamning halokatga uchragan joyiga borganimda, tog'am allaqachon o'sha yerda edi. Xuddi buni oldindan bilgandek. Ta'ziyada onamga siqilmasinglar. U odam siqilishinga arzimaydi. O'z boshini o'zi yeb ketdi degan gapi. Axir otam bilan biror marotaba bo'lsa ham sen menga bormagan. Ahil qayin akadan qanday qilib bunaqa so'zlar chiqishi mumkin? Yoki tog'am bizdan nimanidir yashirardi. Har gal men otamga da'vo qo'zg'ab, sudga borganimda hammadan birinchi bo'lib meni bu yo'ldan qaytarish maqsadida o'zini ne tuslarga solmasdi. O'sha paytda tog'amning ko'zlaridagi hadik va qo'rquvni o'qib olish qiyin emasdi. Lekin esa aytganimdek, onam bilan pinhona janjallar. Xullas bor e'tiborimni tog'amga qaratar ekanman, u borgan sari shubhali bo'lib boraverdi. Tog'am bilan ko'proq birga bo'lsam, biror kun kalavani uchini aytib qo'yar degan maqsadda unga ustachilikka shogird tushdim. Har gal otam masalasida gap ochganimda, tog'amning xunobi chiqib ketar, gapni esa boshqa yoqqa burardi. Kunlar o'tgan sari shubhalarim to'g'riligiga amin bo'lib borardim. Kunlardan bir kuni ish usida tog'amga otamni qotili topilgani haqida yolg'on aralash so'z boshladim. Gaplarimni eshitib gangib qolgan tog'am o'zi bilmagan holda mix aralash o'z qo'liga urib yubordi. Ha, ayanchli ahvolda edi. Tog'amning qo'lidagi bosh barmog'i shu qadar ezilib ketgan ediki, ko'rganini eti uvishardi. To'g'risi bu holatdan so'ng aniq tog'am bir nimani bo'lishiga shubham qolmadi. G'azablanib bu holatda rahmim ham kelmadi o'shanda. Yosh ustachilar tog'amning qo'liga allambalolarni tomizib, bog'lash bilan ovora. Men esa turgan joyimdan jilmay, nafrat bilan turaverdim. Tog'am esa mendan ko'zini uzmay qanaqadir savollar aralash boqib turardi. Kim ekan? Kim? Kutganimdek, tog'amni duduqlanib bergan savoli shu bo'ldi. Hozir sizga bir nima deya olmayman. Aniq qilgach, so'z zalida hammasini bilib olasiz dedim, sal yo'g'onroq ovozda. Qizig'i shundaki, tog'amdan boshqa hech qanaqa savol chiqmadi. Aksincha, jimgina o'z ishiga sho'ng'ib ketdi. Bu gaplarga hech qancha bo'lmay, mana shu yerga kelishimga sabab bo'lgan dahshatli va sirli ishlar sodir bo'ldi. Davlatboy degan bir akaxonning uyidan olgan ishimizni yarim tunga qadar tugatishimizga to'g'ri keldi. Ishni tamomlab bo'lgach, Davlatboyning qistovi bilan Shashlikxon to'rani pakkos tushirib,
Yarım tunda tog'amlarni qoldirib, o'zim uy sari ravona bo'ldim. Bir qabristonga yetganimda kuchli zarba ta'sirida kim va nima sabab meni yerto'laga nima sabab tashlab ketilganimni bila olmadim. Ayanchlisi esa, tog'amning o'g'li bo'lmoq o'z jigarimni meni qutqarish maqsadida qonga bulangan holda kirib kelib yonimda jon berdi. Ming la'nat bo'lsinki u ham o'lim oldidan otam, otam deb jon berdi. Uning qorniga sanchilgan pichoq orqali o'zimni arqonlardan bo'shatib, tog'am uyi tomon borganimda, tog'am va kelinoyim meni ko'rib qotib qolishdi. Go'yo meni ko'rib turganlariga ishongilari kelmas edi. Xullas bir nechta yuzi rost, ichi yolg'on dalillarga tayanib, jiyanim Zarifning o'limiga meni aybdor hisoblashib, ozodlikdan mahrum qilishdi. Bugun esa yonimga tog'am kelib, hammasiga o'zimni aybdor qildi va ketar chog'ida tushunib bo'lmas so'zlarni aytib chiqib ketdi. Qanaqa so'zlar? Essiz. O'g'limni sir sinoatlarga almashtirdim dedi. Ha, demak tog'ayni nimadandir xabari bo'lgan ekan. Ha, bunga shubham qolmagan. Alisher, taqdirimiz o'xshash ekan. Faqat sen adolatsizlik sabab bu yerda. Men esa aksincha adolat o'rnatganim uchun shu yerdaman. Tushunmadim. Nimalar deyapsiz? Bos deya ulgurmagan Alisher qashqar qosh cho'ntagidan chiqarib, unga uzatib turgan bir parcha qog'ozga termolib qoldi. Qog'ozni qo'liga olarkan hayratdan o'zini yo'qotib qo'ya yozdi. Qachon bunaqa suratga tushgan ekanman, deyapsanmi? Kulib qo'ydi qashqar qosh. Ha, haqiqatan ham. Alisher yuragidan shu so'zlarni o'tkazgan edi. Bu meni ukam Anvar. Senga nega xushmuomalada bo'lganimni endi tushungandirsan. Qashqarqoshning bunday deyishiga sabab uning ukasi xuddi quyib qo'ygandek Alisherga o'xshardi. Bo'yi basti, soch qosh, chehra xullas ikkalasi bir-biriga bir tomchi suv kabi o'xshardi. Ukam meni tayanchim, suyanganim edi. Bizning dahamizda unga teng keladigani topilmasdi. Uni sharofati bilan katta-katta mafiyalar to'planib, har xil noqonuniy ring janglari uyushtirardi va kattagina mablag'li bo'lardim. Afsuski dushmanlarim meni qanday qilib qo'rqitish yo'lini topishdi. Ukaginamni o'ldirib, ildizimga bolta urishdi. Qotillarni topib, hammasidan qasos oldim va ko'rib turganingdek 8 yildan beri shu yerdaman. O'lim seni to'g'ri yo'lga kirishingni kutib turmaydi. Sen to'g'ri yo'lga yur. O'limni kut. Ustozim Nisoxon. Xullas, shunaqa gaplar. Alisher endi hammasini tushunib yetdi. Ich-ichidan shu kungacha Qashqarqoshga ishonmas edi. Lekin endi bildiki, Qashqarqosh uning zaylida o'z ukasini ko'rganday bo'lar ekan. Senga yordam berishim mumkin. Qanday qilib bos? Seni bu yerdan qochira olaman va tashqariga chiqqaningda meni odamlarim senga yordam berishi mumkin. Faqat bitta shart bilan. Qanaqa shart? Hammasini hal qilganingdan keyin yana mana shu yerga, meni oldimga qaytib kelasan. Bo'lmasa seni yerda tagidan bo'lsa ham topib o'ldiraman. Alisher qalbida umid uyg'otgan qashqar qoshini qanday qilib quchoqlab olganini ham bilmay qoldi. Men roziman. Otamga bergan qasamimni ustidan chiqsam, qulingiz bo'lishga ham roziman. Xashpash deguncha Alisherni qochirish rejasi ham tuzildi. To'da a'zolari yig'ilib Alisherga omad tilarkan, Qashqarqosh unga bir xatni tutqazdi va shunday dedi: "Mana shu manzilga borib, meni nomimni tilga olasan. O yerda seni meni odamlarim kutib oladi. Ular sendan parol so'rashadi. Parol esa mana bu qog'ozda yozilgan. Bu bizning o'rtamizda eng katta sir bo'lib qolishi shart. Ular senga qo'llaridan kelgan yordamni ayamaydi. Endi senga omad Alisher. Vaqt ham bo'ldi." Qashqarqosh Alisherning ming bir minnatdorchiligi bilan aytayotgan rahmatlarini eshitib turarkan jiddiy ohangda. "Shartim esingdan chiqmasin" deya bosh barmog'ini bigiz qilib qo'ydi. Ibratli hikoyalar, hayotiy voqealar va kundalik hayotimizda uchraydigan voqealar to'plami faqat bizning kanalda. Ibratli hikoya kanali. Ibratli hikoya kanali.
tashrif buyuring va kanalimizga obuna bo'ling.